Shahrimizning 6-mikrorayon O'rikzor supermarketi ro'parasidan 3 xonalik 3-qavatdan yangi 5 qavatli yig'ishlik domdan 2 tomonlama proyekt ega bo'lgan kvartiramiz sotuvga chiqyapti. 85 metr kvadrat. Video obzorimizni ko'rib o'ting. Video oxirida narx-navosi, qolgan ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Kvartiramiz koridor qismida biza prixojini shkafcha qilib qo'yganlar. Eshiklari hammasi high-tech MDF eshiklardan sanuzul alohida turibdi kvartiramizda. Bu tomonda birinchi xonamiz ko'rinishi, devorga chiroyli attachmentlar bilan ishlov berib qo'yilgan ekan. Patolog gipsokarton, chiroyli high-tech lyustral, oyoqdagilari laminat, chiroyli gilamchalar to'shab qo'yilgan. Elitni podzakaz pardalardan qilganlar. Sanuzul aytib o'tganimizdek mana hojatxona qismi Arizonaga o'rnatib qo'yilgan, litiy unitazlargacha o'rnatib qo'yilgan ekan. Bu tomonda oshxona qismi, oshxonamiz ko'rinishi, oshxonaning o'zi ham kattagina bir xonadek. Bemalol mana shu joyning o'zida o'tirib ovqatlanish uchun joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Stol suv qo'yishga joy ham alohida bor ekan. Shkaflari mana. Bu tomonda katyollar o'rnatib qo'yilgan. Uyimizning mana katyol qismi, vertex katyollargacha o'rnatib qo'yilgan ekan. Domimizni plyus tomonini aytib o'tamiz. 100% qo'shnilar ko'chib kelgan va domimizda gaz, suv, svetdan hech qanaqa muammo yo'q. Plyus nomingizga tezda notarius qilib beriladigan bu kvartiramiz qadrlovchi. Mana bu vannaxona qismi Stax stilda chiroyli rakvinasigacha o'rnatib qo'yilgan ekan. Uyimizda hamma yo'g'ida isitish radiatorlari o'rnatib qo'yilgan. Bu zal qismi ekan xonamizni. Zalning o'zi ham kattagina ekan. Plyus balkonchasi bilan birga uyimiz. 85 kvadrat menimcha bemalol bitta kattagina oila maza qilib yashaydigan bu kvadrat hisoblanadi qadrlovchilar. Bu detskiy komnatasi ekan. Mana shu 3 xonalik 3-qavatda joylashgan Yangi O'zbekiston bog'i, Yangi O'zbekiston domlari lokatsiyasi 6-mikrorayonda bo'lgan. Mana shu kvartiramiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Arzon qilib beriladi. 5 qavatli domning 3-qavati, 3 xonalik kvartira. Kvartiramiz ikkilamchi kreditga ham beriladi, hech qanday soliqlarsiz.